Oyingizni makiyaj o'chirish kerak deyaptilar agar. Makiyajingiz yaxshi turibdi hozir deyapti. O'chirish kerak ekan. O'chirtishmadi telefon. Bu makiyaj qiladigan olib kelmaganman, o'shaning uchun ertaga kelaman. Sizga aytamanda soatini. Yo'q. Hozir съёмка m bor. Hozir qilasiz. Съёмка m bor, съёмка. Bugun ketib qolishi mumkin, o'sha uchun. Man bu yomon og'ridi-da, ishoning. Ko'zimni shartta yumib tezroq Sevara oldiga borishim kerak edi. Bu safar va'da beraman. Tushib ketishidan oldin kelaman. Va'da, va'da, реально. Turay. Tur. Joyimga o'tiryapman. Qanaqa rang qilmoqchisiz? Yangi. Qanaqa? Bilmayman. Rangini o'ylamadim. Бордовый qilasizmi? Бордовый o'xshash qizil. Хотя normal. Yaltiroqmi? Voy, чётко turadi tirnoqqa. Ayniqsa uzun tirnoq qilsangiz. Manda чётко turdi. Men bu to'rtburchak tirnog'imni o'zida qo'yib ko'rdim. Чётко turadi. Man to'rtburchak qilaymi, uchburchak qilaymi? To'rtburchak qilardim. Bu ham lasmi bular? Ha? Pushti, och pushti, man pushti qilaymi? Pushti ham bor. Faqat yaltiroq olib keldingizmi? Nega? Mana shuni aytdingizmi och pushti deb? Bu anavi magnit qimirlaydi. Farqli olib keldim o'zimga. Bunaqa rang qilsam qanaqa turadi, Sevara? Tabriklaylar, tabriklaylar. 300 200 300 200. Ha, nega? Bu qanaqa gel? Ochib ko'raylik. Ha, ochamiz. Voy. Ucharbek lift has. Assalomu alaykum. Endi dekabrgacha hali oylik Yaxshi, tushunsiz. Распаковка чек dedim. Mazami tirnoqda распаковка chek qilib o'tirish. Zaldamisiz? Sevar, buni qanday ochadi? Pushtimi bu ham? Nega pushti oldingiz? Tigirovka qilaman deb oldim. Tigirovka? Bu qo'lim yopishib qoldi. Past kelyaptimi? Yo'q, g'alati kelyaptimi ovoz menga? Naushnikdami, balkim shundami? Ha, o'shaning uchun ekan. To'g'ri. Hozir o'shanga narsalar olib berib turaman. Sevar.